Avtomatlar bilan, o'sha pulemyot bilan otyapti. Ustiga aytyapti odam. Bittimi, bitta ustiga aytyapti. Больница to'lib Oddiy ketdi, aka. xalqda hech narsa Больница. yo'q. Больница larda odam joyi yo'q yotgani. Hamma o'lib ketyapti bekardan bekar. Madam o'tkazib yuborsa, ayol kishilarni o'tkazsa Хотя бы bo'ldi, ayol boshqa- kishini o'tkazish kerak, Biz ayol mada qochagan ayol kishilarni ota-ona mada Biz o'lib ketsak ham mayli, 15 yashar bolalarimiz qolaveradi. Ayollar, go'daklar o'tkazsa bo'ldi. Singari qilib. To'lq aka, yosh ayol kishi o'tkazamiz, go'dak o'tkazamiz. Kecha 15 ta odam o'ldi, bugun 150 ta chiqdi. Agar bugun qolib ketadigan bo'lsa, kechasi bilan qirib yuboradi. Bizda hech narsa yo'q. Ularda yo'q. hammasi оружие. O'zbeklarda bitta ham qurol yo'q. Na qirg'izlarda qurollar. Xotinga xalatga qaramayapti, xabar otyapti. Shtatlardan otib boradi. Kechasi bilan hech kim uxlagan yo'q, 11da boshlangan kechasi. Televizordan yaxshi передача beryapti, hamma yoq tinch, tinch, to'pda o'ldi deyapti, o'lib bo'ldi.